hammaga assalomu alaykum mani ismim kamola familiyam islomova habil o'quv markazida noyabr oyidan boshlab o'n oy davomida o'qidim hop man noyabr oyidan boshlab missis madinani kurslarida ikki oy grammatikadan o'qidim ingliz tili bo'yicha keyin esa yanvar oyida ielts gruppaga o'tib olti oy davomida ielts kurslariga qatnadim va iyun oyida ieltsdan yetarli darajani qo'lga kiritdim undan tashqari dilafruza opa va xumora opa ustozlarimni qo'l ostilarida ham ona tili fanidan tayyorlandim va yaxshi natijalarni qo'lga kiritdim ularga ham kattakon rahmat tarix ustozlarimga alohida rahmat agar ular bo'lishmaganda man shunchalik darajaga yetib kelmasdim o'zim qatori tengdoshlarimga undan tashqari bu yil abituriyent bo'lib endigina o'qishni boshlagan o'quvchilarga ham xabil o'quv markazini tavsiya qilaman bu yoqqa kelib o'qisanglar o'zinglar hamma narsaga erishasizlar har doim o'qituvchilarni qo'llab quvvatlashiga erishasizlar undan tashqari o'zinglar xohlagan yuqori natijalarga erishasizlar hammaga omad hammaga tavsiya qilaman xabi o'quv markaziga ham omad